havodan kuzatuv. Italiya politsiyasi odamlarni ko'chaga chiqarmaslik uchun barcha usullarni qo'llamoqda. Jarimalarni oshirish va reydlar yo'li bilan virusni jilovlashga harakat qilinmoqda. Maqsad bitta: kasalxonalarga yordam berish. Rimdagi mana bu kasalxonada koronavirusga chalingan bemorlar uchun alohida bo'lim ochilmoqda, ammo hozirning o'zida tirband. Che sistema sanitario nazionale sia con l'aiuto della Italiya shimolida sog'liq tizimi jar yoqasiga kelib qolgan. Biz Rimdagi shifoxonalardan ko'p narsa o'rgandik. Biz virusni yengishimiz kerak. Virus qachon avj nuqtasiga chiqishi noma'lum. Balki Rimda bu haftadir. Butun karantindan 2 hafta o'tib, ko'rilgan choralar ish berishni boshlagan. Oxirgi raqamlar o'lim holatlarining kamaygani, virusga chalinganlar sonining oshishi sekinlashganini ko'rsatmoqda. Italiya holdan toygan va umid bilan yashamoqda. Ammo krematoriylar uchun allaqachon kech. Tobutlar bilan hozirda armiya shug'ullanmoqda. Eng ko'p ishlatiladigan so'z bu urush so'zidir. Insonning virusga qarshi urushi va hozircha virus g'alaba qilmoqda.